Onlar mincelev tablitsası 118 de element var. Yelege ise 365 kuruş. Şunu bulsak zaten işlerden faiz 3 Mart'ta toluk sokup girer. Yani siz 365 kuruşunu burası 18 elementte bol yapsın. Ha, 3 kuruşunda, 3 Mart'ta da 3, 1 yılda onu 3, bitti element 3 Mart'ta kaytık girer. Bütün tablitsa da. Hemen. Hiç olmazsa 3 sekund vakit ajratılsa televizyonda 3 sekund reklamadan biraz 3 sekund 6 Mart'ta kuruşunu kursatılsa Mincelev tablitsası. Mesela vodorod numar 1, massası 1. Böyle. Bu, bunda elementlerden onlara proton, neutron, elektron nasıllar köp. Peki bunlar kereymez. Eğer numar 1, massasını bilseniz, bu boy primerden işlep kete orası koyup. Primerden çıkart taşıyız maşullardan. En asan bu. Geli, bor, kali, hamas kete orası yok. Şu, gelecek için eğer televizyonu, biznesmenler biraz yine geleceği için vaktini okursa, vaktinden berse. Yani fakat tadbirkorlar reklaması emas. Televizyonya. Televizyonya. Farzandlarimiz kelajak avlod uchun mana shu Mendeleyev tablitsasini ozgina reklama qilib chiqarsa, avantajlaymiz. Nima bo'ladi keyin? Kelajagimizga biroz yo'l ochadi. Masalan, foyda. Foyda. Bitta tadbirkor reklama berish uchun 3 million dollar ishlatadi deylik. Bu reklama. O'sha reklamadan 3 sekund ketsa, maydagi 3 yoshli bola mana shunga qiziqib yodlab, maydaga chiqqanda o'sha 180 narsa yodlab oladi. Ota-ona uni ko'rib, bir narsaga beradi. Bu kimyoga qiziqyapti ekan, bir narsaga bo'ladi deb beradi. Mana shu 3 yoshli bola 30 yildan keyin mana odamga 30 million daromad olib kelishi mumkin kompaniyasiga. Mana shu ximiya qurolida injener bo'lib kelsa, yoki mana davlatimiz televideniyasi 3 sekund vaqt ajratgani uchun mana 6 mana 118 sekund kuniga. 118 sekund kuniga vaqt ajratgani uchun televideniya. Ertaga mana bola olim bo'lib chiqib, global muammolar hal qilishi mumkin. Masalan, 3 yoshdan yodlashni boshlasa, u bola 20 yoshida, 30 yoshida o'zi qilib olishi bilan kashfiyot qilishi mumkin. Kelajakda ishda oldinroq boshlaydi. Agar bola o'zida bo'lsa yodlaydi desa, u 30 yoshda emas, 40-50 yoshda boshlaydi o'qiladi. O'zi o'zi ko'rib yodlagan bo'ladi. Bu yerda esa o'zi biz yordam bergan bo'lamiz. Ya'ni demoqchisiz, reklamalarda mana shunaqa bilim, oz-ozgina ozgina bilim reklama bo'lsa, yuksak kelajak, ya'ni bizni kelajak avlodni yuksakligini oshirmoqchisiz. 10 yil oldinga siljaymiz. Bola masalan 20 yoshdan kimyoga qiziqishni boshlasa, masalan elementlar masalan maydada 8 sinf, 7 sinfgacha. 7 sinfda bola 13 yosh bo'ladi. 13 yoshda masalan kimyoga qiziqadigan bola chiqsa, u kelajakda olim bo'lish yozuvlari peshanasi. Olim bo'ladi. U 40-50 yoshlik olim bo'ladi. 40-50 yoshda. 40-50 yoshda. Lekin 3 yoshdan o'rganishni boshlasa, mana uni bilsa, o'zi 7-8 yoshda kimyoga qiziqqan bo'ladi bu bola. O'zi 20-30 yoshda bu bola kelajakka yetib bo'lgan bo'ladi. Nafaqat bu, bir yilda bundan eksperiment ko'rish mumkin. 18 sekundgina vaqt, bir yil davomida ajratilsa. Keyin kelajakda o'sha buyuk odamlarning ishlari bor, boshqa narsalar juda ham ko'p dunyoda. Boshqa bilimlar, boshqa bilimlar ko'p. Mendeleyevni eksperiment qilmoqchiman. Eksperiment qilmoqchisiz, televideniyada. Bu sizga taklifingiz. Taklifim, taklifim. 18 sekund kuniga. Malavi. 365 kun davomida. Kelajakka qadam bo'ladi. Bu prosta bu boshlanish. Boshqa bilimlar juda ham ko'p. Bu eng oson bilim, eng yodlashga oson bilim. Eng dunyoda eng kerakli bilim. Malavi. Ulardan bittasi.